Hava yo'llari milliy aviakompaniyasi matbuot xizmati xabariga ko'ra, 2-mart oqshomida Toshkentdan Sankt-Peterburgga uchib borgan yo'lovchi samolyoti qo'nishni amalga oshirgandan keyin uchish-qo'nish yo'lagidan tashqariga chiqib ketgan. Gap O'zbekiston havo yo'llarining Toshkentdan reys amalga oshirgan Boeing 767 samolyoti haqida bormoqda. Ma'lum qilinishicha, samolyot mahalliy vaqt bilan soat 21:59 da Pulkovo xalqaro aeroportiga qo'ngan. Biroq rullash vaqtida yo'lakdan chiqib ketgan. Aeroport xizmatchilari darhol voqea joyiga yetib kelib, yo'lovchilarni samolyotdan tezkorlik bilan tushirishgan va avtobuslarda terminalga yetkazishgan. Samolyot turar joygacha shatakda olib borilgan. Jabrlanganlar yo'q. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, voqea yomon ob-havo sharoiti hamda uchish-qo'nish yo'lagining holati sababli yuz bergan. Kuchli bo'ron kuzatilib, shaharning ba'zi joylarida yo'lovchilar chaqmoq chaqib, momaqaldiroq gumburlashni eshitgan. Bu haqda ayrim mahalliy va xorijiy ommaviy axborot vositalarida tezkor ma'lumotlar berilgan. Jumladan, Sankt-Peterburgning Fontanka nashrining ma'lum qilishicha, 2-mart kuni shaharga yopirilgan bo'ron va kuchli shamol sababli shaharga uchib kelayotgan ba'zi samolyotlar qo'nishga ruxsat berilishini poylab shahar uzra uchib yurgan. Ba'zilari esa zaxira aerodromlarga ketishga majbur bo'lgan. O'zbekiston havo yo'llariga qarashli Boeing 767 samolyotini boshqargan uchuvchilarimizning kasbiy mahorati tufayli 241 nafar yo'lovchi va 15 nafar ekipaj a'zolaridan hech kim jabrlanmagan. Rossiyaning Novosti informatsion agentligi muxbiri Ilya Gerasimov voqea joyida O'zbekiston havo yo'llarining Sankt-Peterburgdagi vakolatxonasi vakillari hamda Toshkentdan uchib borgan yo'lovchilar bilan suhbatlashgan. Yo'lovchilarning ko'pchiligi hatto samolyot uchish-qo'nish yo'lakchasidan chiqib ketganini sezmaganligini ta'kidlashib, mahoratli uchuvchilarga minnatdorlik izhor qilishgan.